Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bayonotiga ko'ra, dunyodagi har 3-chi ayol jinsiy yoki jismoniy zo'ravonlik qurboni. O'zbekistonda so'rovnomada qatnashgan ayollarning 43% oilaviy zo'ravonlik qurboni bo'lgan. O'zbekistondagi har 10-chi respondent ayollarga nisbatan zo'ravonlik qilish mumkin deb hisoblaydi. 2021 yil dekabr oyiga qadar 32 ming yaqin ayollarga himoya ordeni berildi. 2020 yilda 9 yaqin ayol o'z joniga qasd qilgan. Markaziy Osiyoda ayollarga nisbatan zo'ravonliklarga ko'z yumish holati eng yuqori pog'ona. Ayol huquqi inson huquqidir. Zo'ravonlik odatiy hol emas. Zo'ravonlikni mentalitet bilan oqlamang. Ayollar, sukut saqlamang. Ayollarni himoya qiling. Ayollarni hurmat qiling.